Ligimizni kuzatuvchilarimiz hamda tomoshabinlarimiz, bugun biz qizg'in ijod ishidamiz. Mehribon farzandlarning nomidan onajonning ko'ngillariga quvonch ulash maqsadida biz bugun xonadondamiz. Hozir bizning asosiy qahramonimizni chalg'itish maqsadida farzandlari ko'chaga chiqib ketgan edi. Bu xolos xonadonni juda ham katta tayyorgarliklarni qilganmiz. Kutilmagan surpriz uni uchun baribir juda ham boshqacha bo'ladi. Ayniqsa hozir o'zim hayajonlanib ketyapman. Qahramonimiz hozir keldilar. Birgalikda kutib olamiz. Ozgina suhbat quramiz hamda kutilmagan surprizni onajonga taqdim etamiz. Ko'ramiz, reaksiya qanday bo'ladi, ta'sirotlar qanday bo'ladi. Albatta, o'zingiz birgalikda guvohga aylanasiz. Hozir onajonni kutib olamiz. Onajon keldi. Ko'ramiz, qanday bo'lishini hozir guvoh bo'lasiz. Kelaylik. O'chir qo'y. Assalomu alaykum. Siz o'qi yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Tanidingizmi? Tanidim. Ahvolingiz yaxshimi? Bugun siz uchun bizning ajoyib kutilmagan surprizimiz bor. Baho xolasa qo'limizdan kelganicha siz uchun harakat qildik. Mana nonni olib kirib ketinglar-chi mana. Nonni beravering. Opa, baroq qo'yib olaylik, keling. Keling, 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 keling. Nimaga? Opa, hozir qanday sizni surprizlar kutyapti deb o'ylaysiz? Bilmayman. Taxmin qilib ko'ring-chi. Yo'q. Faqat bir narsaga rozi bo'lasiz. Hozir sizni ko'zingizni bog'lab ichkariga olib kiramiz. Nimagaki sizda shunaqa taassurot uyg'onishini xohlayapman. Siz uchun tayyorgarlik qilganmiz farzandlaringiz bilan birgalikda. Feruzaxon kelasizmi? Sizni bizga yordamingiz kerak. Hozir onajonni ichkariga olib kirasiz. O'zingiz qo'lingiz bilan yetib olib kirasiz. Hamma farzandlaringiz bugun siz uchun surpriz tayyorlashgan. Faqat bir narsa uchun. Mehribon onam tunda bedor aytgan allalari uchun mehr to'la berib, mehr to'la oqsut berib ulg'aytirganlar uchun biz bugun o'zimiz rahmatimizni aytmoqchimiz deb bugun sizning farzandlaringiz siz uchun bir kunlik rahmat aytish tariqasi kutilmagan surprizni uyushtirishdi. Hozir ko'zingizni boylaymiz. Keyin ichkariga kirib biz guvohga aylanamiz. Azizlar, hozir ko'ramiz onajonda taassurot qanday bo'ladi. Bismillah. Hech nima ko'rinmayapti? Yo'q. Yaxshi, shunday. Opa, qisib bo'lmadimmi? Ha? Yaxshi. Feruzaxon. Xo'p. Opa, bir minut sayt turib turasiz. Opajon, ochig'ini aytaman, har bir ona sizni hozir o'rningizda bo'lish xohlaydi. Har bir onaga mana shunday go'zal kunlar nasib qilsin. Shoshilmasdan olib kirasiz shuningiz. Istayotganingizni qo'yishingiz. Shoshilmang. Aziz umidlarım, gözümün oranındı. Suyanganın bir kumarı, gözümün oranındı. Benim aziz umidlarım, gözümün oranındı. Suyanganın bir kumarı, gözümün oranındı. Menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onam. Yonginamdan rejilmagan, allalab tinim bilmagan, hech kimlardan kam qilmagan, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onam, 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 mehribon onam, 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 borimsiz onam, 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 jannatim onam.
rahmetin var. Yüzleri aydık anam var. Anam da asra budayım. Kalbimde dile gümbüz yar. Anacanın rahmetin var. Yüzleri aydık anam var. Anam da asra budayım. Anam da asra budayım. Anam, anam. Canım anam yine, mihribanım canım yine. Ana canım anam yine, mihribanım canım yine. Otan mümkün gül ardağı, mihribanım canım yine. Otan mümkün gül ardağı, mihribanım canım yine. Bimar bulsa gel uzar, trak basar tanemle. Rabbim ayla ihtiyar, esremine anemle. Onarsız yaşaş olur, dinle bir bar nalemle. Bütün hemen ya Rabbim, esremine anemle. Ana canım, anam yine, mihribanım canım yine. Ana canım, anam yine, mihribanım canım yine. Otanın vefalı yâre, mihribanım canım yine. Otanın vefalı yâre, mihribanım canım yine. Anam, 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 anam. Bahtiyar eke, gelin. Bir de kuşluğum var. Atlayın ya kadarını bir hafta. Dedelerin atlayınla bakın. Yüzlerimi oynayıp yürgen dedem var. Bahtını görülmez kalça odam var. Otasının davrıda boy digerler. Min otamdan boylam çünkü otam var. Yuladı yürekteki armağanlar. Nefesinden kurt uğradı rayvanlar. Ribat kılsa kılabilsin yamanlar. Min otamdan boylam çünkü otam var. Ben anamdan boyman çünkü anam var. Oğlum bari köksün kirip yürsünler. Mihnatların rahatını kürsünler. Anam bilen birge haçge barsınlar. Ben otamdan boyman çünkü otam var. Ben otamdan boyman çünkü otam var. Ey ben otamdan boyman çünkü otam var. Asad bari Asad. Bir gelin tabriklerimizi deb turamiz. Dilfuz opa, sürprizimiz yoktu mu? Yoktu, rahmat. Kattıkan. Bugün rahmat. Bir narsadan kuvanın ki, farzant ulg'aytirgan ekansiz, farzantlarga güzel terbiye bergan ekansiz, bugün bana mehribon farzantlaringiz, bir kunlik o'zlarining rahmatlarini aytmoqchi bo'lib, siz uchun mana shunday go'zallikni tashkillashtirishdi. Vücudida o'zi bilan olib yurib 9 oy qaro sochlari oqarib husnidan berib chiroy. To'lg'oq dardin onachalik bilmas hech kim xoyna-xoy. Onam bizni dard yutib tuqqaningizga rahmat.
otam bizni g'am chekib boqqaningizga rahmat. Mana shu rahmat so'zlari sizni mehribon farzandlaringiz so'zlari. Qizlar qani, qizlarni chaqiringlar bu yoqqa hammalarini, qizlarni. Yurzoxon, keling, yo'llariga o'tingchi. Eng katta tashkilotchi, eng katta tashkilotchi qani Rayhonaxon qani. Azizlar bugun mehribon farzandlarini ham dillarida go'zal niyatlari, tilaklari bor. Birinchi Kenjatoydan boshlamoqchiman Ozodbekni. Ozodbek dilligi niyatlar olajonim. Assalomu alaykum avvalom bor. Allohdan yagona so'radigan narsam va ota-onam umrlarini uzoq qilib, tanjonlarini sog' qilsa bo'ldi. Namozimda ham har narsada so'rayman. Onajonim umrlarini uzoq. Bitta so'z. Onajon sizni yaxshi ko'raman, bitta. Onajon sizni yaxshi ko'raman. Ay mashalloh. Ko'z tegmasin. Bugün har qancha go'zal so'zni aytilsa kam bo'ladigan kun. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Yaxshi ko'rasanmi? Sizni yaxshi ko'raman. Bitta quchoqlab qo'ying. Bitta quchoqlang. Yurzoxon. Inilaringizni yonlarda doim birgalik bo'lib turing. Bu akalarim nomlarida bir narsa aytmoqchiman. Sizni juda yaxshi ko'rishadi bular. Otamga o'xshaydi yuzingiz, opa. Onamga o'xshaydi yuzingiz, opa. Otamu onamdan eng aziz, eng mehribon inson o'zingiz, opa. Otamga o'xshaydi yuzingiz, opa. Onamga o'xshaydi yuzingiz, opa. Akalar dildan niyatini opa uchun bildiringlar. Bugun esdalik uchun butun umrga tarixga muhlanyapti. Aka keling, o'ting boq. Oldimga keling. Keling aka. Keling. Bugun biroq so'z ham opamlar uchun qadrlidir. Endi baxtimizga sog' bo'lsin. Mana shunaqa tug'ilgan kunlarni ko'pginasini ko'rib yursin. Ikkita edi, bitta qoldi mana. Ko'zimizni qorachug'ida asramizda. Alloh umrlar uzoq bo'lsin. Onajon, bugün sizden onadan duo olishlik nasib qilganidan xursandman. Bugün mana ko'zlaringizdan quvonch yoshlari tomdi. Bundan men xursandman. Lohim buringiz uzoq bo'lsin. Bugün qo'lingizni bir duogacha duo qiling ona. Amin. Amin. Allohim ham meni bolasi ham tinch bo'lsin. Amin. Meni bolam ko'p zahmat chekdi. Amin. Tenjani sog' bo'lsin. Yana shunaqa umrlardan ko'pginasini ko'rsin. Bolasini ortidanini ko'rsin. Amin. Hammasi endi bundan baqiga tushgan joyda yaxshi kunlarni ko'rsin. Hajlarga borsin endi. Allohu akbar. Ilohim, shukrona kunlaringiz doim muborak bo'lsin. Qarindoshlar niyat bildirsanglar kelinglar. Zumrat opa, hammalar kelinglar. Keling. Kelinglar. Opa kelinglar. Qani hammalar. Zumrat opa. Assalomu alaykum. Bu mana eng katta yangam. Onam o'rnida onamiz bo'lgan. Singlim. Iloyim bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rsin, baxtli saodatli bo'lsin. Er bilan qo'sha qarib, bolalarini rohatini ko'rsin. Doimo mana shunaqa shukrona kunlaringizda yoningizda bo'lish hammamizga nasib qilsin. O'tganlar Xudo rahmat qilsin. Hammaga salom. Ilohim. Avvalam bor Dilpuza, oilani baxtiga birinchi o'rinda sog' salomat bo'lgin. Hech qachon dard ko'rmagin, g'am chekmagin. Alloh uyinga hamisha hayz baraka bersin. Eri xotin qo'sha qarib, birgalikda hajlarga borgin. Onangni ham umrlari uzoq bo'lsin. Hammaning hamisha bosh-qosh bo'lsinlar. Bolalaringning rohatini ko'rgin. Hamisha hammamizga singil bo'lib kelganmiz, qatorimizda xato bo'lmaylik doim. Rahmat sizlarga. Ilohim, opajon,
Şükran okullarınız. Mübarek olsun. Bugün bir narsani oxirida so'rayman, men hamma onalardan so'rayman. Bergi uchratgan egam so'ragochi biz bandalar. Alloh umrini go'zal qilib bersa, 100 yoshlarida farzandlarim duo qilib yuraman deb va'da bera olasizmi? Xudo xolasa. Bitta duo qiling. Farzandlaringiz bitta duo qiling. Bitta duo qiling. Onam duolarini oldim. Yo'q, yo'q, men bitta siznikini olmoqchiman. Bolalarim qo'shgani bilan xusha qarab, o'qishlarga kirishgan, bitiruv xalatlarini kiyib yurishligini, o'ylagan, izlagan niyatlarga hammasiga erishligini. Amin. O'zim yaxshi ko'rgan farzand bo'lishini Xudodan so'rayman. Amin, amin. Baxtli bo'lsin hammalari. Amin. Doim yaxshi kunda yonimda turishligini Xudodan so'rayman. Amin. Selam ya, tencereleriniz sağ olsun.